O'zbekistonning Washingtondagi elchixonasida vatandoshlar yig'ini. Bayramlar, mehr-muruvvat ulashish davri. Yangi yil oldidan yangi filmlar. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Yaqinda O'zbekistonning Washingtondagi elchixonasida o'zbek yetakchilar to'plandi. Qo'shma Shtatlar va Kanadadagi o'zbek tashkilotlarining rahbarlari hamkorlikni mustahkamlash haqida gap ketdi. So'nggi yillarda Amerikada o'zbeklar ko'payar va shu bilan birga o'zbek tashkilotlarining soni ham oshar ekan, ular bilan aloqalarni o'rnatish, hamkorlik qilish zarurati tug'ildi. Bugungi tadbirdan asosiy maqsad albatta mana shu elchixona o'rtasida va butun vatandoshlar, jamiyatlar raislari bilan yaxshi bir aloqa o'rnatish va ularning faoliyati bilan tanishish va ularning faoliyatida aktiv ishtirok etish. Va mana shu diasporalarni, O'zbekistondan kelgan diasporalarni elchixona tadbirlarida ham aktiv ishtirok etishini ta'minlash. Jamoalar rahbarlari bilan tanishish va tashkilotlar haqida ma'lumot olish maqsadida Washingtondagi elchixonada uchrashuv uyushtirildi. 54 yillik tarixga ega Turkiston Amerika uyushmasi raisi Abdulla Xo'ja tadbir g'oyasini olqishlab millat birligiga urg'u berdi. Vatan uchun, milliy da'vo uchun har vaqt birlashishimiz kerak, bir yoqadan ovoz chiqarishimiz kerak. Har yerda yuramiz, fikrlar tashiymiz, ama aziz yurt için her vaqt bir bo'lishimiz kerak. U bir bizi en muqaddas hammamiz için yurt bu aziz O'zbekistondir. Uchrashuvga Kanadadagi o'zbek jamoasi rahbarlari ham tashrif buyurdi. Faxriddin Xudoyqulovning aytishicha, bu yurtda ham o'zbeklar ko'paymoqda. Kanadada yashayotgan vatandoshlarimiz 4000-4500 atrofida deb qaraydigan bo'lsak, 1500 atrofida biz a'zomiz bor. Oliy ma'lumotli, ziyoli insonlardan tashkil topgan jamiyatimizning asosiy negizi. Bugungi tadbirda va undan keyingi qiladigan ishlarimizdan biri, vazifalarimizdan biri sifatida ma'rif ishlariga bir diqqat qaratsak, 3ta bilim hech qayerdan olisha olmaydi bolalar. Biz O'zbekiston tarixi, Turkiston tarixi, O'zbekiston desek chunki juda qisqa bo'lib qoladi, Turkiston tarixi deyishimiz kerak. Turkiston tarixini, o'zbek tili va adabiyotini. Bu juda muhim. O'sha bolalarni hozir yoshlikdan majbur qilmasangiz, har xil bahona bilan o'qimaydi. Katta bo'lgandan keyin-da, o'sha yoshlikdan hozir video dars sifatida hozir shunaqa imkoniyatlar bor. Internetda masalan bitta auditoriyaga 40ta kompyuteri bor, o'sha kamerasi bilan yig'ib dars o'tish mumkin. Chicago'dagi jamoa rahbari Sirojiddin Nasafiy nazarida muhojirlar AQSh fuqaroligini olgandan so'ng ham o'z madaniyati, tili va dinini saqlab qolishi zarur va bu ishda jamoaning roli katta. Kulturizm qo'ldan bermaylik, tilimizni qo'ldan bermaylik, dinimizni qo'ldan beraylik. Mana shu uch narsa. Siyosat va radikal islomik narsalar hech yaqin bo'lmaydi. Har kim dini o'zi biladi, qiladi, qilmaydi, o'zi ayoq osiladi har kim. Nyu-Yorkda joylashgan Buxoro yahudiylarining AQSh va Kanada uyushmasi rahbari Boris Kandov 1996-yilda ishga tushgan tashkilotining tajribasi haqida so'zlab berdi. Хочу поделиться, может быть, маленьким опытом, которым нам это, может быть, будет нужен для того, чтобы Kandov o'zbek jamoalar bilan hamkorlikka yaqindan yordam qilishga va'da berdi. Washingtondagi ilk uchrashuv tanishuv bo'lgani uchun unda aniq rejalar, kelajakdagi loyihalar haqida gap bormadi. Biroq dedi O'zbekiston elchisi Ilhom Ne'matov, kelajakda bu jamoalar bilan faol hamkorlik qilish ko'zda tutilgan. Odil Rizaliyev Washingtondan Amerika ovozi televiziyasi uchun.